allohim senga yaratgan narsalaring adadicha hamd bo'lsin senga arshing vaznicha hamd bo'lsin senga kalimalaring siyohicha hamd bo'lsin senga yo suyukligim to rozi bo'lguningcha hamd bo'lsin senga rozi bo'lgan chog'ingda ham hamd bo'lsin senga roziligingdan keyin ham hamd bo'lsin Ya Allohim, sharafli tug'ilmish zotga maqtalgan ulug' zotga borliqdagi eng yaxshi zotga rahmating bo'lsin Ya Allohim, sayyidimiz muhammad sollallohu alayhi vasallamga avvalgilarning ichida oxirgilarning ichida salovat ayt hamda u zotga malaul aloda farishtalar huzurida ham salovat yo'g'dir yo ya ollohim sendan bizni haddan oshiradigan boylikdan panoh tilaymiz sendan seni unuttiradigan kambag'allikdan panoh tilaymiz sendan bizga ozor beradigan do'stdan panoh tilaymiz sendan bizni chalg'itib band qiladigan dunyodan panoh tilaymiz yo allohim bir lahza sening marhamatingga sazovor bo'lish dunyo va undagi barcha narsadan afzaldir sening huzuringda ofiyat va omonlik salomatlik va iymon bor sening huzuringda bo'lmoq na qadar buyuk sharafdir senga yolvorib roza aytsak bizni eshitasan sendan so'rasak berasan o'zing hukm qilasan sen huzuringdagi farishtalarga shunday deysan ey farishtalarim meni suyganga qaramaysizlarmi meni zikr qilib o'tirganlarga nazar solmaysizlarmi dunyoni tark qilib men tomon yuzlanganlarga yuzlanmaysizlarmi yo ollohim bu yurtni va boshqa ba musulmon diyorlarni so'kin sochinlik xotirjamlik makoni qilgin yo eng ulug' ato qiluvchi ato qiluvchilarning karamlisi so'ralguvchilarning eng yaxshisi sendan o'lim chog'idagi qiyinchilikdan g'am qayg'udan panoh tilaymiz Ya olloh yo karamli zot ichimizda ollohim desa sen labbay bandam deydigan mo'min bandang yo'qmi mo'mina mu? bandang yo'qmiki kaftlarini ko'tarib ollohim desa labbay desang Ya ollohim odamlar qo'rqadigan kunda bizni omon qilgin odamlar sharmanda bo'ladigan kunda ayblarimizni yashirgin odamlar azoblanadigan kunda bizga rahim qilgin yo suyukli zot men bir haqir bandang ikki kaftimni ko'tarib senga duo qilmoqdaman qabul aylagin biroq o'zing bizga duo qilishni o'rgatgansan Ya Allohim, ushbu manzil makondan gunohlari kechirilgan amallari qabul qilingan duolari eshitilgan holda chiqishimizni nasib et yo hojamiz o'z fazli kariming bilan duolarimizni ijobat qil oxirgi iltijoyimiz olamlar parvardigori allohga hamd bo'lsin Ya Allohim, suyukli payg'ambaring muhammad sollallohu alayhi vasallamga va u zotning oila a'zolariga rahmating va saloming bo'lsin